Bismillah. Olimor, hammaga katta rahmat. Hozir mana shu 34 yil deganingizga ko'zimga yosh keldi. Chunki faqat jahon chempionatiga chiqolmay ko'z yosh qilganmiz. Alhamdulillah, Alloh yetkazdi, mana quvonch ko'z yoshlariga yetkazdi. O'ylaymanki, biz haqli edik bunga erishishga. Bu faqat bizlarni futbolchilarning yutug'i emas. Biz harakat qildik, biz o'zimizni qo'limizdan kelgan amalni qildik. Alloh bizga shuni nasib qildi. Bu butun o'zbek futbol muxlislarining bayrami. Mana shunday ulug' kunda bizni duo qilib, qo'llab-quvvatlab, bizga uzoqdan bo'lsa ham mana shu hajlarda, uzoqdan bo'lsa ham davlatimiz rahbari, o'zimiz ahli ilmlar hammasi duo qilishdi. O'ylaymanki, Alloh o'shaning uchun bizlarni mana shunday ulug' bir kunda, ertaga Qurbon hayiti, bugun Arafa kuni, mana shunday ulug' bir kunda yanada xalqimizga bayram ulashdik. O'ylaymanki, biz buni mana siz aytganingizdek 34 yil kutdik. Alhamdulillah, Alloh yetkazdi. Allohga behisob shukr. Otabek aka, men nafaqat o'zimning nomimdan, butun xalqimizni nomidan barcha futbolchilarga minnatdorchilik bildiraman. Rahmat, vatanparvarlik uchun, mana shunday o'yin uchun, mundial yo'llanmasi uchun rahmat. Men aytardimki, yana bir bor o'sha ko'pni duosi ijobat. Bizga oldin har doim bir qadam yetmasdi. Mana shu ko'p kishi xohlab, ko'p kishi qo'llab-quvvatlab, mana shu butun xalq qo'llab-quvvatlagani uchun mana bizlar bitta o'yin oldi o'z vazifamizni bajardik. Allohga behisob shukr. Yana bir bor butun o'zbek xalqini, butun bizga xizmat qilgan hammani chin qalbimdan tabriklayman. Rahmat kattakon. Ha, biz eshitmadik, lekin.